Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, musofir elida bo'lgan aziz vatandoshlarimiz, sizlarga qisqacha reklamamiz bor. Moskvada bo'lsanglar, Moskva universitetida aka-xonimiz buni beruniylik. Aynan tavsiya qilamiz. Alisher akamizning mashinalaridan mana komfort mashinasi, Captiva hamda chiroyli mashinalarda kirib chiqdi Qozog'istonga borib kelishingiz mumkin. Pastda nomerlarni qo'yamiz. 926 to'g'rimi? 8926 337 9914 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Azizlar, bir narsani ta'kidlab o'taman. Qanaqa bo'lsa-da, kirib chiqdi, qanaqa problemalaringiz bo'lsa, akamizga murojaat qilasizlar.